Mana bugun topdim joyida, bozor dona kuni, 100 minglik скидка li вешалка mizda nimalar bor, ko'ramiz. Ko'ylak частарli variant, mana bunaqa ko'ylaklar ham bor. Belmanda material. Nimalar скидка chiqib ketgan ha. 170 mingga sotilgan narsalar скидка da. Yubkani 350 ming. Qanaqa yubkalarimiz bor, hamda tonikalar ham bor ekan. Qizlarning sumkasida hamma narsa bo'ladi, tartib bo'lmaydi deydiyu, o'shanday вешалка mizda hammasidan bor. Koftalar qarangizlar, 100 ming atiga, 100 mingga скидка da berilyapti. Shunaqa оптом joylarga kelsangiz, 350 ming mana shunday topib olsangiz bo'ladi. Zo'r zo'r Xitoy, Pekin фабричный modellarda скидка da 100 mingni olishingiz mumkin. Layk bosib, obuna bo'lishni unutmang, kuzatib boring. Bundanda zo'r kontentlar chiqarib boraveramiz. Do'konimiz Bekbaraka 150 do'kon.